Dugosh. Dugosh. Aha, kim kerak? Mak, uf, va, pa, a, ma, Naql makil. Ma, a, ma, mollar makka beray, xotin. Dugosh, tanimadingmi, sinfdoshing Feruzaman-ku. Feruza, Dugosh, yaxshimisan? E, xotinimi dugonasi? Dugosh. Ishga yursan, yaxshimisan? O'zing yaxshimi? Qani, uyga yur. Qani, xotin, uyga. Siz qayerga ketapsiz? Yaxshi keldingmi, Dugonjon? Rahmat. O'zing keldingmi? Ha, o'zim. Ering qani? Shu desang, hayotim o'xshamadi, dugon, ajrashdi. Ana, zo'r bitta ajrashibdi. Siz nima qilyapsiz bu yerda? O'tirgandim, xotin. Boring, ishingizni qiling. Ha, Dugon, nima ishlar qilyapsan? Modellikka ishlayapman, O, dugon. model, eng so'nggi model bo'libsan, Dugon. To'g'ri aytasan, xotin, zo'r model. Yana keldingizmi siz? Molxonaga o'tib ketayotgandim. Boring, sharmanda etdingiz. Turkiyaga ishlab, mana mashinani oldim, dugon. Tabriklayman, Dugon, yaxshi kunlaring amin. Va bu yaxshi kun uchun bir eram kerakda, xotin. Yo'q. Mayli, dugosh, sog'mi? Dugon, sog'mi? Mayli, sog' bo'ling. Dugosh.